بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى بأدد حمد سنة رمز وبيغمبر رمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جيسة بحساب صلوات درود رمز بولسن حمد الله تعالى مشبو boshlayotgan xayrli ishlarimizni hammalarimiz uchun ikki dunyo manfaatiga sababchi bo'ladigan, natijasi ko'zni quvontiradigan amallardan va hammalarimiz uchun inshaalloh sadaqa-i joriya bo'ladigan ishlardan bo'lmoqligini muvaffaq aylagan bo'lsin. Xosatan bu ishimiz marhum fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ustozimizning ishlarini davomi o'laroq amalga oshirilayotgan ekan, so'zimizni boshida Allohdan iltijo qilib so'raymizki, bu xayrli ishlarimizdan hosil bo'lajak savoblardan doimiy holatda marhum ustozimizni ruhi poklarini bahramand bo'lib turmoqligini o'zi ta'min aylagan bo'lsin. Azizlar, kirishmoqchi bo'layotgan, boshlamoqchi bo'layotgan ishlarimiz fazilatli shayx marhum ustozimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ilmiy, ma'rifiy, diniy sohadagi serqirra ijodlarini davomi yoki ularning qoldirgan katta ilmiy meroslarini ommatan xalqni e'tiboriga yetkazishlardan biri desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. U zot juda ham serqirra ijod qildilar. Xosatan diniy sohada qalam tebratmagan sohaning o'zi qolmadi. Avvalo barcha mo'min musulmonlar uchun suv ila havodagi zarur bo'lgan aqida masalalari bo'yicha Alloh taoloning kalomi sharifi bo'lmish Qur'oni Karimning tafsiri bo'yicha yoki insoniyatlarni butun amaliyotlarini qilayotgan ibodatlarini sog'lom bo'lishi, durust bo'lishini ta'minlovchi ahkomlarning majmuasi bo'lmish fiqh sohasida ham o'ta serbaraka mehnatlarni, harakatlarni qildilar. Va xosatan tarbiya borasida bizning dinimizning hamma ko'rsatmalari alal oqibat insonning tarbiyasiga ta'sir qiladi. Shundoq ekan, ustozimiz marhum shayx hazratlari ruhiy tarbiya borasida ham mo'min musulmonlar, aziz yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, xosatan tarbiya olayotgan yoshlarimizning kelajagini o'ylab, ularning nafaqat tashqi ko'rinishi, amaliyoti, jismoniy, moliyaviy ibodatlari, balki mana shu ibodatlarga ruh baxsh etadigan ruhiy tarbiya kitoblarini ham xalqimizga taqdim qildilar. Endi u zotni qoldirgan ilmiy meroslarini boshidan rejalik, tartiblik holatda o'qiladigan bo'lsa, demak bir insonni boshidan to oxirigacha diniy yo'nalishda kerak bo'lgan barcha ilmu ma'rifatlarni hosil qilishi uchun imkoniyat ro'yobga chiqdi. Ammo u zot hali yana ham ko'proq ijod qilish niyatlari bor edi. Alloh taolo belgilab bergan umr ne'mati poyoniga yetib, bu dunyodan oxiratga rihlat qilar ekanlar, endi u zotning qoldirgan ilmiy meroslarini, xosatan yozgan kitoblarini har xil yo'llar bilan, yangicha uslublar bilan mo'min musulmonlarga, xalqimiz, yurtimizning muxlis bandalariga, insonlarga yetkazdirishlik biz shogirdlarning ham mas'uliyatimiz, vazifamiz desak xato qilmagan bo'lamiz. Xuddi mana shu tushuncha asosida xayrli ishlarga qo'l urib turibmiz. Ustozimizning o'zlari yozgan kitoblarini ovozli nusxada ham xalqqa taqdim qilgan edilar. Bir qancha kitoblarini aynan ana shu tarzda taqdim qilganlar va bu o'ziga yarasha muvaffaqiyatni ham olib keldi. Chunki o'quvchilarimizning hammalari ham kitobni qo'liga olib, bir necha soat yoki bir necha daqiqa vaqt ajratib,
unga termulib kitob o'qishlikka vaqt topa olmasliklari mumkin. Hayot nihoyatda tez o'tuvchi jarayondir. Inson esa ko'p narsani bilgisi keladi, xabardor bo'lgisi keladi. Shuning uchun zamonaviy har xil uslublardan foydalanish xalqning har bir tabaqadagi mo'min musulmonlarga ushbu ma'lumotlarni yetkazdirishlik ma'nosida ovozli nusxali kitoblar ham taqdim qilindi. Ustozimizning o'zi bu ishni boshlab berganlar. Ana shu ishlarini davomi o'laroq biz ham marhum ustozimiz shayx hazratlarining ba'zi bir kitoblarini ovozli nusxada o'qib siz azizlarga taqdim qilishlik baxtiga muyassar bo'lib turganligimiz uchun Alloh taologa beadad hamdu sanolar aytamiz. Qolaversa, o'z zotining kitoblarini o'qib boshqalarga eshittirish, ularni kitobdan boxabar bo'lishiga sharoit yaratishlik jarayonida yana bir narsaga qo'l urishlikka jazm qildik. Bu ham bo'lsa, ustozimizning kitoblarini ovozli nusxada o'qib eshittirishlik jarayonida ba'zi bir jumlalari sharh yoki izohni talab qiladigan bo'lsa, oddiy xalqimiz tushunishi bir oz muammolik bo'ladigan jumlalar bo'lsa, ilmiy jumlalar bo'ladigan bo'lsa, qo'limizdan kelganicha ana shu jumlalarni xalq tushunadigan sodda va ravon tilda, so'zlarda, lafzlarda tushuntirishga harakat qilib boramiz. Alloh taolo bu borada bizga o'zi tavfiq ato aylasin. Dunyo tan olgan sanoqligina allomalardan biri bo'lgan marhum ustozimiz shayx hazratlarini kitoblarini o'qishlik, boshqalarini tinglashligiga sabab bo'ladigan ishga qo'l urayotgan ekanmiz. Shunga muvaffaq qilgan Allohga beadad hamdu sanolar aytamiz. Avvalo bu qilayotgan ishimiz ustozimiz shayx hazratlarining ruhlariga tinimsiz borib turadigan savoblik sadaqa-i joriya ishlardan biri bo'lmoqligini Allohdan iltijo qilib so'raymiz. Qolaversa, kitobni o'qish jarayonida o'zimizga ham Alloh taolo ushbu ishlardan katta bir manfaatlarni berishini umid qilamiz va tinglovchilarimiz ham albatta bundan ikki dunyo saodatiga erishish uchun sabab bo'ladigan buyuk foydalarni olmoqlarini umid qilib so'rab qolamiz. Azizlar, ustozimiz marhum shayx hazratlarining kitoblaridan birinchi bo'lib aqidaga tegishli bo'lgan sunniy aqidalar kitoblarini ovozli nusxasini bir oz sharh va izohlar bilan birgalikda sizlarga taqdim qilishni boshlaymiz. Alloh taolo bu borada o'zi muvaffaqiyat ato aylagan bo'lsin.